Selamun aleyküm, hürmetli ortalar. Kim? Selamun aleyküm, hürmetli ortalar. Bugün Duhalası 14. Ağustos'a geldik Duhalası. Bana yaz ütmekte saz, hazır bana. Yazlayan ütkizi yapıyoruz. Barça bizi kurturgan dostlarına alengeli selamlar. Bizim dağlarımıza alengeli selamlar. Az mı köp mü? Bana üzümlerimiz daha olası. Çıralı yemez zekirdi. Kırıştı başladı. Kovaklarımız pişi yaptı bana. Hamaga salam. Üzümlerimiz. Bir yaz fasli bari bir acayip narsa bunu karayım. O deyim. Bir hamma yok mucize bana karayım. Bana şey yaptı. Şop orası ki kırıp gitken kovaklarda. Bir bana karayım. Bunu görüp insanı bahırdılar, açıladı. Doim yurtimiz shunaqa obod, chiroyli bo'lsin. Ilohim yomon kunlardan o'zi saqlasin. Mana qarang. Har qancha maqtansak arziydi bu vatanimiz, bizning yerlarimiz. Bir barakali haqiqiy oltin o'nuvchi tuproqlarini qarang. Qovoqlar, tokda zumdorlarimiz mana qarang. Go'zal qoradamiz uzumlarimizdan salom. Mana bu manzarani hech bir so'z bilan bir qandaydir gap bilan kamera bo'lmasa tushirib bo'lmaydi. Mana kameraga ham sig'maydi maqtasak uni qarang. Buni qovoqlarni qarang. Ha bu yurtimizda shunday yerimiz bor. Faxrlansak arziydi buni qarang yana qovoqlar. Osilib bo'lib turibdi. Bu yurtimiz hayga Allohga hamd sanolar bo'lsin shunday vatanimiz bor. Nevalarni qarang. Üzümlerimiz. Yine nimalar. Bu oddiy hovlimizdagi ozgina e'tibor bilan bo'lgan shu bizning mevalarimiz. Faxrlanamiz, maqtanamiz. Yana bir ajoyib. Xo'p, ajoyib yurtimiz bor. Fon, qayerda bor ekan fon. Xo'sh. Suvsaganlarga suvni beramiz. Mana endi qarang. Uzumda ostidagi olmalarimizni qarang. Donani qarang. Buni qarang. Bo'lgan joylarini. Ha, mana bu qora shohona deymiz, qizil husayn degan uzumlarimiz. Bir ajoyib. Maqtansak arziydi. Mana shu yerda fon bor ekan. Mana kameralar o'rnatamiz. Voy mana. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Barcha bizni ko'rib turgan do'stlarimizga, dunyo bo'yicha musobarda yurgan do'stlarimizga alangali salom, mana uzumli salomlar. Uzumlarimizga shirra kirib, bir ham ajoyib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qizil Husaynni har bir uzumda dam farqi o'zgacha. Hozir срочный yangilik. Yangilangan bo'lsa, hozir mana sentyabrga oz qoldi o'rtoqlar. Uzumlarimizni shoxlarni ozaytiring, ozaytiring. Yangi toklarda kesib tashlang. Ortiqcha shoxlarni kesing va kesing va yana kesing. Mana hozir shashlishlar usta bor. Oddiy nima deymiz o'sha o'zimiz uchun va mehmonlar uchun karavat to'g'ri qilyapmiz. Inson doim bir nimagadir intilib yashasa hayot chiroyli bo'ladi. Bizning maqsadimiz yana ham shu o'zimiz uchun sharoit qilamiz va o'sha bir kim do'stimiz eshik qoqib kelsa yo mehmonga o'zbek xalqi mehmon do'st va o'sha bir chiroyli manzarali joyda o'tirishni yaxshi ko'ramiz hammamiz. O'zbek, qirg'iz, tojik, qozoq, turkman hammamiz mehmon do'st xalqimiz. Va shuning uchun mana tagdagi o'tlarda tegmadik. Hozir lajni berib turibdi. Уже 3-4 kun suv sapdi. Suvni berishni boshladim nari tomondan. Mana endi qarang endi buni. Bir maqtansak arziydi-da. Tagida noklar mana. Nima noklar? Kivi noklar bo'lib turibdi. Qarang. Mana shu noklarni ko'chatidan bor. Hozir o'tqalar
yangi nihollarni, kitoblarni o'zi hozirdan bularni kaltaga pishyapti. Bu keyingi yilda homila bor degani mana u nihollarni yangi nimalarimiz bor. Yangi bularni hozirdan o'zi masalan keyingi yilga tayyorlaymiz mana. Qarang. Bular pishyapti. Mana uchlarini oradan chiqqanini olaveramiz. Olaveramiz. Bizga bular pishadi keyingi yilga o'zi. Bo'ldi endi mana. Hozirdan ofik bo'laveradi. Mana. Shu ikki tomonga ketgan ekan. Mana. Bu bittani olib tashladik mana buni ham. Mana. Mana. Shu bo'ldi, xudo xolasa kaltakni pishirib olishimiz kerak mana. Qarang. Ana. Mana u chimbargi qolsin mana qarang. Osmonimizning musaffoligini qarang. Mana. Mana. O'zi qoldi, mo chimbargi qoldi mana. Bu qoladi albatta. Mana bizni kaltak pishyapti. Keyingi yilga hosilga xudo xolasa garantiya bor. Ulagan joyimiz ham ko'karibdi mana ulamamiz. Mana bularni ham bo'ldi ketdi bularni olib tashlaymiz. Xo'sh. Qarang mana. Ketdi buni oldik. Bularni oldik. Mana buni ham hozir bemalol birpasda 15 kun o'tib ketadi, sentabrga kelib qolamiz. Mana. Bizda bo'laveradi. Balkim kimdadir bu mumkin bo'lsa bizda mana bo'laveradi mana. Shularni hozir boshlab qilinglar. To'xtatmasdan mana shu yonida shoxlarini olib tashlaysizlar. Ana. Ana. Bu qatib ketibdi-yu. Qaychida olar ekanmiz mana. Albatta mana asosiy bargi qolsin. Mana. Xudo xolasa mana keyingi yilga bular pishyapti. Mana bu shoxda ham. Mana. Ana. Qarang. Mana. Mana o'zi qolyapti, endi pishadi xudo xolasa. Chunki keyingi yilga bizga yilgi natijalar mana ko'rinishni boshlagan payt hozir. Mana buni ham bunday qaraymizda. Kerak shuni olib tashlaymiz. Mana. Voy. Xo'sh. Mana. Mana shu asosiy bargi qolsin, qolganini shoxlarini olib tashlaymiz mana. Tushuntira olgan bo'lsam. Mana. Bu pishib yana 30 kun bor, xudo xolasa yana. Bemalol pishib oladi mana. Mana. Asosiy bargi qolsa bo'ldi, o'rtasini shoxini olib tashlaylar mana. Mana. Kerak bo'lsa endi bo'ldi. Mana pishib olsa bizga keyingi yil ozmon mevani qilaveradi. Bu yerda mana. Mana asos pishishni boshlagan mana. Ketdik buni ham. Buni ham oldik. Mana qo'rqmay. Olib tashlaveradi. Qirg'izistonliklar вообще bizdan vaqtli sovuq keladi. Shuning uchun mana. Olib olib to'xtamay qirqing. Mana. Mana bizga mana pishyapti. Keyingi yilga mevani olaveramiz xudo xolasa. Xo'sh, yana. Masalan mana. Mana qarang. Semirganlari mana. Bo'lni uje rezultat bor. Natijalarni ko'rib odam xursand bo'ladi mana. Tozalagan ekanmiz mana tozalab yana qolganini olib. Xo'sh, bismillahirrohmanirrohim mana. Bekar turganda sekin o'ralashib
salqinda qilaveringlar mana. Pishib zo'r bo'ladi, mana keyingi yilga hosilga homila bo'ladi. Mana hozir kakras shu homilani rivojlantirish. Mana. Mana qarang. Mana. Uje pishdi boshlagan mana. Umuman bular bir dona ham shoqini qo'ymaganmiz. Yangi chiqqanlari mana tarbiyaladik. Natija bor mana shular yangi semirganlar. Albatta buni siz ham qilishingiz mumkin. Mana mevalari. Hozir salqin-salqinda ozgina ishlab bersak mana. Qarang mevasini. Chiroyli bo'lib, keyingi yilga shulardan bittadan, ikkitadan ko'z qo'ysak, mevani beraveradi. Eng asosiysi mana tana semirdi. Mana, mana shu semirgan, natijani ko'ringlar. Mana bu yerda ham mana. Mana shu semirgan joyi. Hozir eng asosiysi har bir narsani o'sha ozgina-ozgina o'sha uzun vaqtida qilaverasiz. Xudo xolasa natijalar zo'r bo'ladi. Hali havo issiq bizda yaxshi bo'lyapti. 40 ga boryapti. Ha, mana o'sha o'tgan yilgi ham kaltak qilib keskanlar natijalari mana bu ham ham mevani zo'r qildi mana 1.5 kg meva ham mana semirgan. Mana shu uzumda eng oddiy qoidasi kesish, shoxni ozroq qo'yish. Shunda mazza qilaverasiz. Mana hurmatli o'rtoqlar, dehqonchilikda arzimagan narsa bor, sekret yo'q, hech qanaqa. Mana shu shoxini qancha kam shox kamroq pindik qo'ysangiz o'sha mana shu boshdi. 3 bosh bitta hozir. Bu ham 3 bosh bitta yo 2 bosh bitta bo'lyapti. Natija zo'r bo'laveradi. Shuning uchun hozir ozmi ko'pmi uylaringizdagi shu uzumlaringizni pishmagan, pishgan kaltaklarini o'zingiz sarg'ayib qoladi. Shularni qo'yib qolgan shoqini ozgina-ozgina oling, mayli. Ozgina 2 3 tadan olib kamaytirsiz, uje keyingi yilga homila bo'ladi, beremini bo'ladi va zo'r hosilni olaverasiz. Oddiy sir. Ozmi ko'pmi foydamiz tegan bo'lsa xursandman, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lsin. Hozir mana uyda o'sha mehmonlar, do'stlar uchun karavat qilyapmiz. Chiroyli o'zimiz uchun sharoit qilyapmiz va o'zimiz uchun qilsak, kimdir kelsa, barhavoda o'tirasiz. Mana ozgina ko'ramiz. Sog' bo'linglar, maladesni bosinglar, xatni yozinglar. Barcha bizni ko'rib turgan dunyo bo'yicha hamma joydagi o'g'il-qizlarimizga omad. Kimdir tug'ilgan kuni bo'lsa, qulluq bo'lsin. O'tganlarni Alloh rahmat qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lsin. Bar davom bo'lsin. Mana bir ajoyib buni tomosha qilib ketgisi kelmaydi. Ularda o'zim ham qishda ko'raman bu videolarni. Bunda xolasa. Mana o'riklarni baqlashkaga to'ldirib qutiga qo'ydik. Optoda 10 kun 20 kun tursa ichidagi qurti o'ladi. Nima tushmaydi? Qurt tushmaydi o'riklarimizga. Shuning uchun har bir yozda kim ishlasa qishda tishlab yeb yotadi. Uzumlarimiz mana. Go'zal.
Ana hazırlarımız. Doğalısı köstemesi. Mana biz mana dachamızı onaga. Yana uzumuz üçün karavat qılıyapız. Uçaq qılamız bu doğalısı. Salam aleykum. Hazır mana. Mana. Karavat boladı. Mazza qılıb oturamız. Sağ boylar, salamat boylar.